Aktrisa teleboshlovchidir donna qurbonova qoida buzgani uchun jazolangani ma'lum qilindi. Aktrisaning uyali aloqa vositasidan foydalanib avtomobil boshqargani aks etgan videolar 2022 yil 22 avgust kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari holat yuzasidan haydovchi Durdona Qurbonovaga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.1 moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Shuningdek, aktrisa bilan profilaktik suhbat o'tkazilgan. Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar, hurmatli negativchilar, yaxshimisizlar, tuzumsizlar? Xotira olmanglar, mana shu yerdaman. Mana menga ham yozib berishyapti, to'lab ketyapman. Ana bir ikkita negativchilar bor ekan, uxlamayotgan ekan, kechasi bilan qachon kelib shtrafini to'lab ketsa keyin mazza qilib yashaymiz deyotganlar uchun mana kelib to'lab ketyapman. Saltanatimiz qishiqlashib qolmaydi shtraf bilan. Xullas o'rtoqlar, shtraf to'ladim, qo'yinglar xotirjam bo'lib uxlashinglar mumkin.